Assalomu alaykum do'stlar. Bugun yana produktiv dasturlarimizni davom ettiramiz. Bundan oldin 2ta video joylagandim. Haqiqatan ham statistikasi zo'r va shuning uchun men 3-chi darsni yozishga tayyor bo'lib turibman. Bugun sizlar bilan mana bu file managementni 2-chi versiyasini o'rganib chiqamiz. Lekin bu mana bu provodnik deyishlaringiz mumkin, yo'q, bu emas. Naborot bundan charchaganlar uchun bundan ko'ra ko'proq funksiyaliroq dasturni ishlatishni ko'rib chiqamiz. Va bu oxirgi versiyadagi hozir fayl menejer bo'lib turibdi. Xo'p, Google ga kirib mana files 2.0 desek bizda mana shu dastur kelib chiqadi. Ya'ni bu dasturni funksiyalanishda Windows 10 dan tepasiga mos tushadi. Shuning uchun eng birinchi darslarimda aytdim, mana bu Notion darslarimizda biz eng kamida Windows 10 dan tepadagi tizimani foydalaninglar dedik. Hattoki Todoist dasturida ham menimcha aytdim buni. Va bu kimlar uchun kerak desa, fayl bilan ko'p ishlovchilar uchun va kompyuterda har qanday foydalanuvchini ish samaradorligini ko'tarish maqsadida ushbu dastur kerak bo'ladi. Hop. Eng avval bizga zarur bo'ladigan shartli xarakteristikamiz bor. Har doimgidek bu bo'lsa, birinchi o'rinda sistema va ikkinchi o'rinda Microsoft account. Shuning uchun men mana bu produktiv dastur accountimdan foydalanmayapman-da, chunki agar bundan foydalansam, men mana bu Microsoftni o'zini do'konidan foydalanmay qolaman. Chunki avvalgi darsda tushuntirganimdek, agar account sog'lom bo'lsa va undagi imkoniyatlardan to'liqroq foydalanishimiz mumkin. Ha? Buni mana bu umumiy sistema degan joydan ko'ramiz. Xullas, birinchi o'rinda dasturni o'rnatishdan boshlaymiz. Ketdik. Buning uchun bizga Microsoft Store kerak bo'ladi. Va Microsoft Store'ga kirganlaringizda albatta sizda account ro'yxatdan o'tib va unga kirgan bo'lishi kerak va u account sog'lom bo'lishi kerak. Shuni hisobga olib qo'yasizlar. Xo'p. Endi mana bu ba'zi saytlardan ham skachat qilish mumkin, lekin men uni maslahat bermayman. Chunki qachonki o'zini dasturlaridan foydalanishni odat qilsalaringiz, mana undan keyin sizda mana bu narsa sog'lom ishlaydi. Ya'ni hamma holat himoyalangan bo'ladi. Shuning uchun har xil saytlardan skachat qilishni maslahat beraman. Xo'p, biz files deb yozamiz va bizda mana bu yerda chiqadi, mana files file manager for Windows. Ustiga bosdik. Ha, aytgancha bu Windows 11 ni yangi do'koni hisoblanyapti. Ya'ni nihoyatda chiroyli, tushunarli va oddiy, bemalol biz ko'rib u qanaqa dastur, ha? Bemalol mana shu yerdan ko'rib olishimiz mumkin. Va biz ustanovka qilishni bosdik. Oldin tushuntirganimdek, internetimiz biroz sekin. Mana 90 megabaytni biz atagi 3 soniyada ko'chiryapmiz. Demak, bizda internet tezligimiz necha ishlayapti shunda? Fastcom'ga tekshiradigan bo'lsak, internetimiz demak bizda yaxshi ishlayotgan, 300 megabayt normal. Endi mana ustanovka qildi. Dasturni ishga tushiramiz. Mana bu oddiy fayl menejerdan ancha funksionalniroq hisoblanadi. Xo'p, dasturni ustanovka qildik. Va buni asosiy funksionalnisidan biri yangi oynani o'zida hosil qilishimiz mumkin. Endi qarang, bir vaqtda o'zida ikkita narsani test qilamiz. Mana bu bizdagi oddiy provodnikida. Agar biz yangi oyna hosil qilmoqchi bo'lsak, misol uchun ustiga bossak, buni bossak, bizda ikkinchi qilib ochib beryapti bizga. Va bu narsa bizda oynalarni ko'paytirib yuboradi. Ya'ni mana bunaqa qilib ko'p oyna bilan ishlashda bizda muammolar tug'ilishi mumkin. Shuning uchun xullas bundan chiqib turamiz. Va bunda esa mana bu bizdagi
File Manager'ın en oxirgi versiyası. Bunda qarang. Mana bu tugmani bossak, ya'ni Ctrl T bizda ikkinchi oyna hosil bo'lyapti. Ya'ni bu xuddiki fayllar bilan ishlashda bizga brauzerni yodimizga solyapti. Mana Ctrl T ni bossak, mana bizda yangi oyna hosil bo'lyapti. Ana buni eng birinchi afzallik tomonlaridan shu. Ya'ni biz ko'pgina oyna hosil qilib ishlashimiz mumkin va shuni o'zida. Hop, endi ikkinchisi shortkeyda o'tdik va kolumnga ajratish, ya'ni bo'limlarga hosil qilish. Endi qarang. Diqqat qiling. Mana bu joyda bizda papkalarni ustunlarga bo'lish bor. Mana ustiga bosdik. Shunda har xil ko'rishimiz mumkin. Katta, kichik, yana ham kichik va juda ham katta va eng qizig'i mana bunaqa funksiyasi bor. Lekin bu narsa bizi pravodligimizda yo'q. Faqatgina ichiga faqatgina kirib-kirib ketish mumkin xolos. Mana endi buni qarang. Qanday foydalanish mumkin? Mana. Nihoyatda oddiy, nihoyatda oddiy va nihoyatda oson. Mana. Va hatto buni ustiga bosganda yonida ko'rinadigan qilib qo'yishimiz ham mumkin. Ya'ni bironta faylni ustiga bosganimizda o'sha fayl va o'sha papka haqida ma'lumot chiqadigan qilishimiz ham mumkin. Va buning uchun mana bu tugmani bosishimiz kerak ekan. Mana. Bizda u faylni razmerlari, bitlari, DPI-lari bemalol kelib chiqyapti. Hattoki papkani ham bizdagi ma'lumotlar chiqadi va bemalol foydalanishimiz mumkin. Undan bu yoqqa o'tib, bundan bu yoqqa o'tib va buni bu yoqqa olib, ko'chirib, bu nihoyatda oson va hattoki Ctrl T ni bosib, ya'ni har bitta oyna uchun biz addendli ko'rinish hosil qilishimiz mumkin. Bu nihoyatda zo'r. Va buni eng katta xususiyatlardan bittasi shu. Keyingisi chap tomondagi oynani sozlash va til o'zgartirish ekan. Ya'ni mana bu oynani sozlashimiz mumkin. Buning uchun mana bu nastroykaga kiramiz. Menda hozir temasi dark bo'lgani uchun menda o'z-o'zidan dark bo'lib qoldi. Lekin siz agar light bo'lsa, sizda light bunaqangi chiqishi kerak bo'ladi. Ya'ni bu holatda ham nihoyatda chiroyli. Faqatgina men kompyuterda ko'p ishlaganim uchun, mana yorug'lik xalaqit qilganim uchun men darkdan foydalanaman, ya'ni mana bu dark. Xo'p, hattoki mana bu har xil temalarni tanlash mumkin ekan bunga. Va eng qizig'i buni rus tiliga o'tkazishimiz mumkin. Mana til, mana bu yerda dizayni bo'lsa, bu yerda tilni rus tiliga o'tkazishimiz mumkin mana. Va bu yerda rus tiliga o'tkazish uchun qaytadan kirib chiqish kerak deyapti va biz kirib chiqishni bosdik. Mana bizda endi rus tiliga o'tdi. Ana endi rus tiliga o'tgandan keyin biz chap tomondagi oynani o'zimizga moslab olishimiz mumkin. Buning uchun mana bu parametrga kiramiz yana va внешний видни ichida bizda sidebar bor, ya'ni mana bu chap tomonni bemalol o'zimizga moslashtirishimiz mumkin. Ya'ni o'zimiz tanlaganlar mana bor yoki yo'q va sakrepit qilib qo'yilganlar va mana buni bor yoki yo'q qo'yish mumkin va hattoki bizga mana bu narsa kerak bo'lishi mumkin chunki bu biblioteka mana ya'ni video, dokument va agar setdan foydalanmasangiz buni o'chirib qo'yish ham mumkin va bo'ldi mana bu narsa bizda chap tomon sozlandi mana va har bitta oynani o'zini individual biz moslab olishimiz mumkin. O'zi men bu dasturni topgungacha double commanderdan foydalanardim. Hozir internetdan ko'rsataman. Double commander bo'lsa, men oldin shundan foydalanardim. Endi bundan oldin total commanderdan foydalanardim ku-ya, lekin u pullik bo'lgani uchun oddiy fayl menejer uchun pul to'laymanmi deb double commanderga o'tib ketgandim. Lekin hozir unchalik funksiyalari kerak bo'lmayotgani uchun hozir menga
oddiygina mana bu provodnik diyem funksionalnisti kifoya qilib turibdi. Va nihoyatda qulay va ikki oynadan bir-biriga o'tish uchun shunchaki Ctrl Shiftni bosish mumkin. Ya'ni nihoyatda oson. Xuddiki browser bilan bir xil mana. Ctrl Shiftni bossak-ya bizga ikkinchi oynaga o'tyapti. Bunday xuddi shunaqa Ctrl Shiftni bossak ikkinchi oynaga o'tyapti. Hop endi va 5-chi imkoniyatidan bu double window hosil qilish. Buning uchun yana biz o'zimizni yo'q bu provodnik. Mana bu fayl 2 ga kiramiz. Mana bu oyna hosil qilishni tushundik, lekin bu double window hisoblanmaydi. Biz hattoki kolumnlarga, ya'ni ustunlarga bo'lishni ham tushundik. Mana bu yerdan bosdik. Lekin bu ham ikkita oyna hisoblanmaydi. Chunki bu bir-birini ichiga kirib ketadi xolos. Xo'p, bizda shunday bo'lsinki, bitta oynamizda ikkita oyna hosil bo'lsin. Buning uchun men shunchaki oddiygina padrumniga o'tkazib turamanda va parametriga kiramiz. Monoga zadashnis bor mana. Bossak mana bu yerda vikluchit rejim dvoyni panelni yoqdik. Ana endi yoqqanimizdan keyin qarang, hozir juda ham zo'r narsa bo'ladi. Bironta papkamizni ustiga shunchaki o'ng tugmani bosib va qo'shimcha panelni hosil qilishni bosamiz. Mana bizda deyarli double commandermi, total commandermi bemalol ikkita qilib ishlashimiz mumkin. Mana bunisi boshqa yoqda, bunisi boshqa yoqda. Masalan, bu yerda maqolalar kelsak, bu yerda itpi kirsak, bu yerda o'shini dan bunga ma'lumotni osongina olib o'tishimiz mumkin. Takfigi bilan mana ko'chib ketdim. Endi hozir daje sinxron qilishni boshladim. Va bizda eng oxirgisi, mabodo shu dastur ma'qul kelgan bo'lsa, biz uni Windowsning default holatiga qo'yishimiz mumkin va buni ham ko'rsataman, lekin maslahat bermayman. Windowsning default holatiga qo'yish deganda любой папканы біз отсек, мана бу ерден создат папка десек, үстіге басканымызда біздеге мана бу ішлап турган проводниктан бас, яни бу файл менеджер болса, мана бу файлистан ішке түшады, яни бундан. Яни үстіге басканымызда бізде бу файл ачып берады. Лекин буны масахат бермейменде, мабода зарурат боп қаса, shu faylisni bu yerga chiqarib olib ichiga kirib foydalanishdan maslahat beraman. Xo'p, buni qanday qilib default holatga o'tkazish mumkin? Yana parametriga kiramiz. Mana bu yerda eksperiment bor. Shunda defaultni yoqib qo'yishimiz mumkin. Lekin men buni yoqmayman, chunki mabodo yoqsam raster fayl o'zgarib ketishi mumkin. Bu esa juda katta muammo. U faylni to'g'rilash qiyin. Shuning uchun mabodo mashi dasturdan foydalanmoqchi bo'lganlar uchun shunchaki shu dasturni yarlik qilib chiqarib foydalanishi mumkin. Buni qanday qilinadi desa, juda oddiy. Mana bu yerdan sazdat yarlik deyiladi. Shunchaki fayl istaysiz, mana bu yerda o'zi chiqarib beradi. Mana dali va buni nima deymiz, file manager 2 desek bizga oson. Mana ustiga bossak tamom, ya'ni istaganimizcha foydalanishimiz mumkin. Mana Ctrl T, mana bizda mana bu yerda hattoki bu navbat chiqib turadi. Bu yerdan chiqib ketishimiz mumkin. Mana opshiy chiqib ketishimiz mumkin. Xo'p, shunday qilib bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda Todoist dasturini professional tarzda foydalanishni o'rgataman, xudo xolasa. Va sizlardan qilinadigan ish har doimgidek o'sha, shunchaki kanalga podpiska va like bosib qo'ysangiz kifoya, xudo xolasa. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.